76 kuchli traktor qidirib yurganlar uchun eng zo'r variant topib qo'ydim. Ya'ni FM World 704 traktori 76 kuchga ega. Yangilangan variant, akalar. Mana avvalgilar oq diska deydi, bu qora diska. Balonlari ham oldingiga nisbatan широкий roq bo'ladi ekan. Orqalari ham, oldi ham. Undan tashqari mana salonni ko'rsatay. Salondagi o'zgarishlar. Bismillahirrohmanirrohim. Rullarimiz yangilangan, akalar. Задний вид kamera, magnitofon, konditsioner, ручной gazi, скорость lari, oldiga, orqaga reversivlar ham qo'shilgan ushbu traktorimizda. Mana orqadan обзор ko'rinishi, 360 gradusli oyna. Traktorimiz apparat motorli, akalar, injektor emas. Mana apparaturasini ham ko'rsatib ketay. Apparaturali. Ikki этап li солярка filtrdan o'tadi, akalar. Mana yillarni ham ko'rsatib o'tib ketay. Birdan 25-yilda oxir, akalar. Orqadan ko'rinishlari. Mana, Xudo xohlasa, akalar, sotuvga tayyor turibdi. Bemalol pastga telefon raqamiga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Naqd pul ko'chirish, lizing asosida ham olib chiqib ketsanglar bo'ladi, akalar.